Yozgi ta'til bolalar uchun shunchaki dam olish emas, balki yangi qobiliyatlarni kashf etish, bilim va mahoratni yanada mustahkamlash davridir. Bugungi kunda amalga oshirilayotgan Dolzarb 90 kun loyihasi ana shu maqsadga xizmat qilib, minglab o'quvchilarning bo'sh vaqtini mazmunli tashkil etishga qaratilmoqda. Hududlarda yoshlarni bo'sh vaqtini mazmunli tashkil etish va ularni maroqli dam olishini, to'garaklarga jalb etish maqsadida mana shunday Dolzarb 90 kunlik loyihasi doirasidagi tadbirlar o'tkazilmoqda. Biz mana shu aynan siz mahallangizda ham mana shu tadbirlarni guvohi bo'lyapmiz. Umuman olganda, mana shu loyiha doirasida qancha yoshni qamrab olish va qanday tadbirlar o'tkazish ko'zlanyapti? Madaniy, sport tadbirlarida 100-200 nafar 300 nafar yoshlarni bo'sh vaqtini mazmunli tashkil qilyapmiz. Maroqli yoshlarga yoqyapti. Ertalab musiqiy tadbirlar, kechki paytlar sport tadbirlari, voleybol, futbol, shaxmat to'garaklari tashkil qilyapmiz mahallada. E'tiborli tomoni mana shu har bitta yo'nalishdagi to'garaklarni amaliyotga joriy etilishi bu bevosita faqat ularning bo'sh vaqtini mazmunli tashkil etishga, balki intellektual salohiyatlarni ro'yobga chiqarishga ham zamin yaratadi. Gurlan tumanidagi mazkur ta'lim muassasasida tashkil etilgan to'garaklar esa buning amaliy namunasiga aylangan. Bu yerda har bir o'quvchi o'z qiziqishiga mos mashg'ulotni topyapti. Kimdir san'atga oshno bo'lsa, boshqa yosh sport yoki intellektual yo'nalishlarda o'z iqtidorini namoyon etyapti. Iqtidor sadasi ansambli tashkil qilingan. Bizning to'garakda musiqaga qiziquvchi o'quvchilar ko'p. Men dutor chalishga qiziqaman. Mening qiziqishim bu musiqada dutor chalish. To'garaklardagi faollik, bolalarning qiziqishi va ijodiy intilishlari yoshlar siyosat sohasida amalga oshirilayotgan ishlar o'z samarasini berayotganini ko'rsatadi. Eng muhimi, o'quvchilarning ta'til kunlari mazmunli o'tmoqda. Bizning maktabimizda 2025-2026 o'quv yilida 1520 o'quvchi tahsil olib kelmoqda. 11-sinfni 115 o'quvchimiz muvaffaqiyatli tugatdi. Hozirgi vaqtda maktabimizda 200 dan ziyod o'quvchilarimizda turli xil sertifikatlari bor. Yozgi ta'tilda o'quvchilarimizning bo'sh vaqtini mazmunli o'tirish uchun turli xil to'garaklar tashkil qilganmiz. Bulardan masalan sport to'garaklari, tennis, gimnastika, rassomlik, musiqa to'garaklarimiz tashkil qilindi. Yozgi ta'tilda ham qo'shimcha to'garaklar tashkil qilib, xorijlik ustozimiz o'quvchilariga ingliz tilini o'rgatib, ingliz tilida bemalol so'zlashlarni o'rgatib kelmoqda. Prezidentimizga shunday sharoitlar yaratib bergani uchun katta rahmat aytamiz. Dolzarb 90 kunlik loyihasi doirasidagi tadbirlarda nafaqat o'quvchilar sport yo'nalishida to'garaklarda faol, balki intellektual salohiyatlarni til o'rganishda ham namoyon etishmoqda. E'tiborli tomoni, Gurlan tumanida 8 nafar xorijlik mutaxassislar mana shu jarayonlarga ta'lim sifatini oshirishda jalb etilgan. The main purpose of this summer camp is, of course, Bu maktabda ta'lim berayotganimdan xursandman. O'zbekistonda yoshlarning chet tillarini bilish imkoniyatlarini oshirishga katta e'tibor berilar ekan. Men ham ikki davlat o'rtasidagi ta'limdagi hamkorlik natijasida shu yerdaman. Yoshlarning bilim olishga qiziqishi bilan, shunga ko'ra amaliy qiziqarli tarzda mashg'ulotlar olib borishga harakat qilaman. O'quvchilar natijalari ham shunga yarasha yaxshilanib bormoqda. Shu o'rinda hukumatingizga rahmat aytaman. Menga bepul turar joylar, viza masalasi, har tomonlama sharoitlar yaratilgan. Bu yerdagi yangi madaniyat taomlaringiz, ayniqsa insonlaringizning mehmondo'stligi menga juda yoqdi. and of course, I would also like to thank Dolzarb 90 kun loyihasi bu yozgi ta'tilni mazmunli o'tkazish tashabbusi bo'libgina qolmay, yoshlarning iqtidorlarini ro'yobga chiqarish, ularni ijodiy faollik va ijodkorlikka yo'naltirishga xizmat qilayotgan muhim maydonga aylanmoqda.